Obunachilarimiz, sezon keldi, xudo xohlasa, sezonda скидка ni boshimiz dedi оптом sumka. Ya'ni 90 ming so'mdan sumkalarni qo'yib berdim dedilar. Hammangizga assalomu alaykum, hurmatli oilaviy YouTube kanal obunachilari, sog'misizlar, omonmisizlar? Bugungi videorolikimiz, xudo xohlasa, Xazaras toza bozordan, ya'ni оптом sumkaga keldik. Mana sizlar оптом sumka. Bu yonimiz Toshkent stankadan, ya'ni toza bozorga kiraverishda, birinchi ko'cha emas, ikkinchi ko'chadan galing qatorina kirdingizda, oxirina qarab qaytasizlar. Videoni boshida tushuntirib o'tganmiz, yana adresimizni hozir ko'rib o'tamiz. Xudo xohlasa, bu yonimiz Toshkent stanka, Toshkent stankadan kirib kelaverishda Xazaras toza bozori. Birinchi qatorga aylanmaysizlar, ikkinchi qatordan, ya'ni chap qo'lga burilasizlar, do'ng qator, ya'ni galing qator obunachilar. Оптом sumka ko'rishingiz mumkin. Keldingizlar, оптом sumkani yozilib turibdi. Azamat aka, assalomu alaykum. Charchamasdan sog'misiz? Uchalaydimmi? Bugun 90 ming so'mdan sumkalarni tezgina qo'yaman dedingiz. Обязательно layk bosib, kommentariy soladi dedingiz. Yine 90. Qani? Yine 90. Yine 90. Hisob. Yine 90. Yine 90. Birini ikkini qaramasmi o'zi? Yine коробка. Izi bor. Коробка bilan. Obunasini qaranglar, коробка sidan Xitoydan turibdi. kelib turibdi. Havo, прямой. Qani? Boshlanadi. Havo. O'sha hafta oltin bozor kunlari. Ish bozorga oldimizdagi. Havo. Bir papkaga ham bir labubu. Hisob. Ish vejini qo'shib berasiz, to'g'rimi? Подарки. Hisob. Yine коробка si labubu ham коробка dan keladi. Hisob. Birini olgan odamga birini qo'shib beraman. Birini olgan birini 90 ming so'mga gider. Havo, papka lekin. Ish narsaga. Ish narsa. Ish papkaga obunachilar, maktabchilar uchun, to'g'rimi? Endi mana qarang, maktabchilar bu yerdan to ikkinchi, birinchi sinfdan to 11 sinf 11 dan bor. Bor shu. 11 dan bor. Bular ham 90 dan yetdimi shunda? 90. Hisob. 90 ming so'mdan. 90 ming so'm. Qani? Ishlari законный, original narsani. Ichida o'zlari endi sumkalar turadi. Yana ikki sumkaga o'xshaydi ekanman. Havo. Hisob. 90 ming so'm. Biz aramizda hozirgi eng zamonaviy talab 90 ming so'm shular. 90 ming so'm bo'ladi. Havo, daftar kitob sig'adi. Ammo qarang, bular o'zi 180 200 lik narsaga o'xshaydi. Nima sizda 90 mingga turibdi. 90 ming so'm. Hisob, ey. Yana bu narsalar bonuslar ishlab tegadi. Havo. Endi bu taraf ham 90 ming so'm. Balonli sumkadan tashqarisi lekin. Ana shu balonli sumkadan tashqarisi kalar 90 ming so'm yonida aytgan gap axir. Havo, labubu bor. Ishi narsa bonus oladi obunachilar. Ish haftani oxirini. Мужской papkamiz ham 90 ming so'm. Bulam Havo. 90 dan. Havo, bu ham 90 ming so'm. Hisob. Кожа. Busi 140 ming so'm. Biltir 220 sotdilar, men 140 sotganman. 140 ming so'mdan Original kod. оптом ini qo'yib berdik. Havo. O'zi ham kodli-ku bu. Ey. Kodlanadi. Originali qatni. Hurmatli obunachilar, Ishlab original. chiqarish emas. Ina turibdi. Havo. Yana pachka turadi obunachilar. Yana. Qani? Papkilar, ichonlilar ham shu 90 ming so'mdan ketdi. Bular ham 90 dan yetdi mana. Havo, ichon, papkilar, faqat papki. Obunachilar, ishi ko'rib turgan papkalangiz ishidan keladi, ishini aylanamiz. Yana ko'rib tursinlar. Ishlar ham 90 danmi? 90. 90 ming so'mdan ketdi. Bular ham 90 ming so'm. Men papki bilan 90 ming so'm. Papkama 90 ming so'm. Papki bo'lsa 90 ming so'm. Obunachilar, bitta-bitta layk bosib qo'yishlarni so'rab qolamiz sizlarga. Ya'ni скидка ni bombasi. Shu tarafdan boshlanadi, yuqoridan. Aha. Shu an chetidan boradi. Qani? Коробка bo'ladimi, boshqa bo'ladimi 90 ming so'm. Hammasi. Hammasi 90 ming so'm. Bu narsa ham 90 ming so'm. Havo. Bu narsani olsam 90 ming so'm. Bu misolitan olami 90 ming so'm. Hisob, ey, hisob. Kim biri olgan bo'lsa biladilar buni. Hisob. Misolitan. 220 sotilgan Hermes 90 ming so'm. Ho, Xitoy. 90 mingga qo'yib berdik uni. O'zi obunachilar uni reklama etib ko'pmiz uni. Biz qimmat bahoda, lekin hammasi ish qatorida ko'rib turganimiz 90 ming so'mdan qo'yib berdilar. Qizlar uchun bu narsani 130 120 sotib o'tiribdilar. 90 ming so'm кожа si. Havo. Tarafing bular ham toza keldi bugun. Havo. Ishlari ochiladi. Bu narsasi bonus. Игрушка si bor. Игрушка si bor. Игрушка bor. Daftar, kitob, hamma narsasi bor. Havo. 90 ming so'm. 90 ming so'mdan ketdi bular. Havo. Ammo qarang, haqiqiy aladan joyga gapdi ku sumka. 90 ming. Sezondan sezon скидка qilamiz. Sezondan sezon скидка, hozir ham скидка. Mana qarang, o'zi Xazarasda o'zi toza bozorda оптом sumka desa o'zi hamma biladi bo'ldi-da. Endi bilmaganlar uchun xudo xolasa bemalol adashmay kelishlari mumkin. Obunachilar, Liboja bilan Palton qatorda toza bozorda. Keling qatorda, shu. Havo, Palton qatorda Havo. bir yerda do'kon bor. Ha, Xudo xolasa ikkinchi filial aytib, Ko'na bozordan ochyapman. Ha. Buni ham ertaga xudo xolasa обзор ini chiqaramiz. 4-kun xudo xolasa chiqaramiz. Обзор etib chiqaramiz, ko'radi, xalq bilsin. Bo'ldi. Ko'pchilik sumkachilar toza bozorda falon yerda yo'q, Qo'qondan boshqa yerdan deyakanlar, lekin uni demas. Sho'ra kelsin, shudan olsin. Hisob. Obunachilar, telefon nomerlari qoldiramiz ekranda, telefon bog'lanib kelasan. Bular ham 90 ming so'm. Hammasi 90 ming so'm. Mana qarasangiz, коробка qo'llang. Kim beradi? 90 ming so'm. 90 ming so'm. Yana polli. Yana polli. 90 ming so'm. Originali. Original. Yine bu narsa, bu narsalar ham, endi bular ham 90 ming so'm. Faqat shu yerdan buyana u burchakdan 90 ming so'mdan olsa. Hisob. Hisob. Keyin- Imon tarafdagilar kelishamiz, to'g'rimi? Tamam, ben diren gelişip beradi. Obunachilarimiz bu yon tarafda endi ya'ni Vichy качество deganda, ya'ni premium качество dagi. Tamam. Bu yoqda kelasizlar, xudo xolasa, uni kelishi oilaviy tuvdan keldim men Shuhrat Sotlayevdan ko'rib desangizlar, Azamat ham как положено narxlarni kelishadi. 105 ming so'm. 105 ming. 160 ming so'm. Ha. Kelinglar aka, qarang. Oy, hammasini mana Hammasini? qo'shasini qarang, qo'shasini. Hisob. Buni, gelin ham qizlar ham olsa Farqi yo'q uni. Yosh tanlamaydi. 160 ming so'm. 160 ming so'm. Hermes shu kelayotir 180 200 sotib o'tiribdilar. Ha. 140 ming so'm. 140 mingdan ketdi. Ha. 180 ming so'm polli. Ha. Uning bu varianti bor pollining. Qani? 180 mingligi bu. Boshqa yeri 250 sotib o'tiribdi 180. 180 ming so'm ketdi. Endi shunga qarab sumkalarni ham ko'radi, kompyuter sumkalari. Kompyuter sumkalari, inan VHM'ni hammasidan bor. Bu yerda inan kompyuter sumkalari. Mana. Originallari, qo'shalari, чистый. Yon boshida bu yoqda bir nima bor ekan? O'yna. Замок i bor ekan. Keyin o'rtasida bor. Hava. Eldimda bor. Eldinda bor, yana eldinda bor. Hisob, ey. Gap bo'lishi mumkin emas. O'g'il bolalar uchun под курс endi maktabga boradi, kollejga boradi. Hava. Original ya Lacoste, Pacoste tutaman deydi onlar olsa yine. Qani? Original. Ha, ya inatı vicdanım mı? Eyni atada onu bor içinde. Mendek tutib kessam bo'ladi, eyni atsam bo'ladi. Молодец. Yine eyni atadorlari. Mana qarang, enat odamlari bor. Keyin Buni 3 sumka. xili bor. Ishlab chiqarishi bor, Xitoyi bor, sal подделка roqi bor. Bu чистый Xitoy. Чист Xitoy bu. Xitoy. Men ishlab chiqarib sotib o'tirganman Xitoy. Tekshirib ko'rib olar edi. Ama bemalol. Mana qarang, kiyimchak sumkalarim bor edi, yani qo'lda turibdi. Ena. Hisob. Ena bu Hermes original. biznesmenlargadanmi? Hava. Ena kerak bo'lsa. Yana Tibrislardanmi? Prada. Barsetkili. Originali yine. Hava. Endi ham ochiladi amma yine. Plastik. Hisob, ey. Plastiklar qo'yasiz-da. Mana qarang, dim yomoni. Hava. Kodlanadi, mana отпечатки kerak desa yine. U ha. Kodlab qo'yasiz uni. Kodlasangiz, bu nasib bilmaydi hech kim. Hisob. Originali bu. Bular necha so'mdan boshlanib ketadi bu yerda? Bu yerda 120 dan 180 mingga deyin bor. Bor. Hozir meni qo'limda, lekin buni eng newsi originali. Bundan ham qimmatlari отпечатка da ochadigan 380 mingga deyin bor. 380 ming yozing bo'ladi. Hisob. Lekin menda hozir 180 ga deyin topib berib bilaman. Bo'ldi. Original hammasi. Коробка dokumenti bor ichida yine. Azamat aka, xudo xolasa bemalol keladilar. Ish haftani oxirida desa, ko'rgan игрушка lar bonus oladi, sumkasida turgan. Tamam. Ya'ni bundan kelsalar ham скидка larimiz дальше davom etadi. Lekin Xudo xolasa. baribir оптом sumka-ku. Tamam. Xudo xolasa qo'ldan kelganchalik obunachilarimiz 10 olami pastki narxida yetadi. Hisob, gap bo'lishi mumkin emas. Esa bir nomerlar ayting. 90lik 590 50 16. Telefon bog'lanib kelaveradilar. Tamam, bemalol. Доставка xizmatimiz bor. Любой yere O'zbekiston bo'ylab. Оптом chilar. Dona chiqam, оптом chiqam доставка. Hisob, ey, gap bo'lishi mumkin emas. Obunachilarimiz bemalol kelarsa, xudo xolasa ush klientlarimiz kelib xarid etib turibdilar. Hammani оптом sumkada kutib qolamiz. Toza bozordan. Toza bozor. Esa sog' bo'ling, omon bo'ling esa.